Men bilmay ham qolganman yozuvchilikka borishganni. Keyin ayam rahmatli telefon qilib, "Sen o'qishga ketdingmi? Turmushga chiqqan. Jo'raganlar ham xafa bo'lishgan. Sen o'qishni tashlaysan, qaytib kelasan. Men hali sen turmushga yurmayman." Uni ustiga shunchalik uzoq joyda bilishmaydi, Qo'qon qayerdaligini bilishmaydi. Allohga behisob shukrlar bo'lsin. Men shu O'zbekistonga kelin bo'lib tushganimdan behad xursandman, hech ham xafa emasman. Allohimga behisob shukr. 4 ta farzandim bor, hammalari mana katta bo'lishdi, uyli, joyli bo'lishdi. 2 ta kelin qilganman. Ikkalalarida ham 2 tadan farzandlari bor. Qizlarimga qilib berganman, kelinlarimga qilib berganman. O'sha nima qilib olib kelganmiz, tikib, qizlarimni ham, kelinlarimni kiyishgan, ular ham. Yana olib kelganman, endi bularni endi nima qilib, endi yana klientlarga tavsiya qilyapmiz. Ular ham juda atlaslarimizni, adreslarimizni yaxshi ko'rishadi. Ayniqsa kelinlarga albatta qilinadi. Adreslar men o'zim ham jiyanlarimga to'ylari bo'lganda olib borganman adreslarni, atlaslardan olib borganman jiyanlarimga. Ular ham juda yaxshi ko'rishadi biz adreslarni, atlaslarni, yaxshi suyib kiyishadi ular ham. Yo'llar to'silib qolgandan keyin bizda sal muammo paydo bo'lib qoldi borib kelishga. Bo'lmasa men shu yerdan o'tirib to'g'ri Chorjo'ga borardi. 94-yildan keyin bekilib qolgandan keyin Toshkentga borib viza olgan. Sal qiyinchilik bo'ldi. Hozir endi imolar bor. Ammamlar, amakimlar hammalar bilan gaplashib turaman. Yaxshi yashaganim uchun mana hamma sharoitim bor, ko'nglimga qarab yaxshi yashaganim uchun sen yaxshisan. Xudoga shukr qilgin. Yaxshi yashasang bo'ldi, bizga shu kerak. Sen tinchliging kerak. Tinch bo'lsang, yaxshi yashasang bo'ldi.